Rashk qilmasin, ishonsin. Rashk qilyaptimi, demak, ishonmayapti. Nima, man unga nima qildim? Insonni o'rtasida ishonch bo'lishi kerak, ishonch bo'lmasa yasholmaydi degan gaplar bor, hammasi safsata gaplar. Erkak nima uchun rashk qiladi? Ishonmaganligidanmi? Yo'q, erkak erkakligi uchun rashk qiladi. Erkakni sifati shunaqa, rashk qilish. Agar u rashk qilmay qo'yar ekan, unda erkaklik funksiyalardan bittasi yo'qolib qoladi, to'laqonli erkak bo'lmay qoladi u. Chunki erkak qanaqa yaratilgansa, rashk qiladigan qilib yaratilgan, tabiatan shunaqa. U o'zini, unga tegishli bo'lgan narsani himoya qiladi, unga tegishli bo'lgan narsani nazorat qiladi, unga tegishli bo'lgan narsani rioyasini qiladi. Ya'ni rashk qilmas ekan erkak kishi, u kutib tursinki, shu erkakligiga hujum bo'ladi. Bu xato narsa. U erkak kishi rashk qiladi, erkak kishi qizg'onadi. Ayolga endi rashk yoqmayotgan bo'lsa, o'zi ayol o'zi buzuq ayol hisoblanadi. Chunki aqlli, farosatli, o'zini qadrini bilgan ayolga rashk yoqishi kerak. Qanaqa ayolga rashk yoqmaydi desa, o'zini ko'z ko'z qiladigan, erkakligi ko'zi o'ynaydigan, mana shunaqa ayolga rashk yoqmaydi. Lekin o'zini qadrini bilgan, o'zini himoya qilinishini xohlaydigan, ayolman, ayolligimcha qolishim kerak deb o'zligini tanigan ayol albatta rashkdan xursand bo'lsin. Chunki u himoyada, u nazoratda, u yana ham yaxshi-ku. U ayolga rashk qilgan paytda unga yoqmaydi. Buzuq ayollargada ko'chada qanaqadir muammoga kirib qolsa, nima deydi bir pasda? "Mani himoyachim yo'q, man bir ojiz ayolman." Bunaqa, mana bunaqa paytda esga tushib qoladi. Ha, demak, rashk xohlamayotganligi, u ayol buzuqlik o'zi.